21 yıl haftaning yakshanba kuni bozor atmosferasi biz esa Navoiy avtomobil bozoridamiz. Aziz barchaga rangarang assalomu alaykum. Sizlar bilan kanal meni Humoyun Nuriyev. Bugun nasib bo'lsa Navoiy avtomobil bozoridan roliklarni aralashiga boshlab oldim. Like'larni bosib, kanalni qo'llab-quvvatlab, podpiska qilasizlar. Bittagina yaxshi yangiligim bor. O'zim nomimda Cobalt uchun shartnoma olgandim, avtokredit qilaman deb. Iloji bo'lmadi, boshqa ishlarim chiqib qoldi. Agar ko'ngillilar bo'ladigan bo'lsa, shartnomamni beraman. Nasib bo'lsa, meni qandayligim bilasizlar, hammasi akalar. Bitta insonni juda ham xursand qilamiz. Oxirigacha bo'lsa, o'zim olib beraman, salondan kelgan taqdirda ham. Xo'p, faqatgina realni oluvchilar o'ylab ko'rib telefon qilinglar, telefon nomerlarni o'zimnikini qo'yib o'taman. Keyin boshlab ketaveramiz. Xo'p, aka, Nexia'dan boshlab qo'ya qoldik. Yili 2016-yil, oxirgi vipskalardan. Lux konditsionerligi. 1.6 motorligi. Mana balonlari. Qancha yurgan? 122 000. Kraskalari qayerga? Bitta shu orqa eshikda. Orqa eshikdan ichiga o'tmagan toza. Pullar 85 000dan keskin. Aka sal baland aytyapsiz, lekin bozor necha pul qildi? Savdo bo'lgan yo'q, ha. Shuni aka keling 85 dan deb oyoq tirab o'tirmang. Bo'layotgan joyiga qo'yaylik, tezroq sotiladi. 65 000 bering. Ha, endi aka minganingiz qolgan. Odamlar 45 000 to'lab qilib, bosh to'lovga shturish berib yuboryapti. 1 yil 2 yil to'lab. A, chuvalchang? Sinye, uydagi to'lov. Aka 70 qilamiz, qay variantga bering shu narxiga. Pulni bo'la 1 yilda beramiz. 80 000. Ya, aka aytasiz-da, men balajdan tushuntiraman, aka bozorda shunday narxlar deysiz. 25-20 bo'ladi. Ha, endi aka bozorda bu. Hozir ko'tarilgan bo'lsa, keyin tushib ketadi, hozir past bo'lsa, navbat keyin ko'tarib ketishi mumkin. Aytilmaydi. 80 000. Telefon nomerini ayting. 99 360 2580 gaplashamiz. Hop, Lafetti. Nechaki yili? 2011. 1.8ligi mana so'raganlarga akalar. Holati qanday aka, kraskalari? Polna svijit bo'lgan. DTP'si yok mu? Udar pudar. Dumalagan, kaytken, kaytken. Almışken joylar ki? Yok, aynen. Detaylar adın oy. 372 000 para vekide. Motor buldu yakında. Metan koyulgen. Karacatı yok demek. Pulni qancha deyapsiz? 80. 80 kelishamiz. Berish narxi aka, taqilgan joy. 85 dan o'tib beramiz. 80 demaysizmi? Ha, 80 dan birini o'tib beraman. 80 yurgan bo'lsa 80. Yaxshi, telefon nomer.
99. 360. 360. 25-80. 25-80 gaplashamiz. 1300. 1300 km. Metan betan qo'ymagan. Xo'p, akalar, Cobalt baraka bo'ldi 2023 160 million so'mga. Atiga 1372 km yurgan ekan. Chexol, polik, hamma joyi taxlangan. Xullas, bez xarajat. Bitta metani yo'q ham. Faqatgina benzinda metani yo'q ekan. 160 millionga baraka bo'ldi 2023. 2017 yil ekan. Balonlar o'rta holat, akalar, ja zo'ram demayman, lekin. 3-chi paketli metani qo'yilgan ekan. Tansanellar bor. Pult bor, video ekstrator, mejigar. Hamma joyi toza. Galovka ochilmagan, kraskalar ham toza. Xo'p. Qancha yurdi aka bu? 144 000 trafikda. Video ekstrator, korobka mexanika, sifollar o'ziniki. Faqat ishga minib borib kelganmiz. 17 yilda mashina. Bitta buferda. Metan qo'yilgan. Qancha deyapsiz aka narxini o'zi? 100 million kelishamiz. Bo'lish qancha bo'ladi aka? Bunday uskana aldimi? Ha. Xuddi shunday. Bo'lish 95 deyapman lekin. Ko'rganlar, olayotgan odam bo'lsa, kelishtirib beraman. Yana ham kelsak bo'ladimi? Yana kelsam bo'ladi. 90 lar ham ketadimi? Ketadi. Telefon nomer. Undan kam. Oxiri taqilgan 90 lar. Taqilgan 90. Telefon nomer qoldiring. 94 lik 94 225 35 34. Akalar, gaplashib ko'rsak bo'ladi. 2017 yil. Bozorda ham Nexia 2 qatorlar pulga aytilyapti. 90 million, 85 o'sha atrofi. Sagina pulga qo'shsangiz, Nexia o'chavorasiz. Xo'p, akalar, yana bitta Nexia ko'ramiz. Sasta yanasini qaraysizlar. Mexanik korobka bir kuri kirgan ekan. 2020 mexanika. 20 mexanika, 3-chi paketda metan qo'yilgan, konsolni qabul xonasi bor. Motorlar ochilmagan ha. Motorlar ochilmagan, yaxshi holatda motorlar. Balonlari ham, ha. Konsonellar ham ishlaydi. Konsonellargacha soz. Bir kurgdan oshgan ha, pravik. Bir kurgdan oshgan, 112 000 bo'lgan. 112 000. Bo'lar. Pulni qancha so'rabsizlar? Pulini 100 million so'rayapmiz. Mana metanchalari 80 talig'i. 80 talig'i, 90 talig'i kommentariyada yozsinlar. Kommentariyada ham topsinlar bir buni. Nechtalik metan qo'yilgan topinglar, keyin taringlar. Boshlang'ich to'lovga kreditga qilib beramiz buni ham. Muammo emas kredit qilish. Pulini 100 million deyapmiz. 100 million o'tgan joy, agar Humoyimiz kanaldan kelsanglar, Humoyin akam kanaldan kelganlarga arzon qilib beraman. Humoyin aka kanaldan kelsa 3 million o'tib beraman Humoyin akaga. Shu aytilgan. 7. Oxiri 107 ga 2020 bir kuni yurgan konsayerni hamma narsa ishlaydi. Yana akamni bugun mashina. Shedrelega tutib qoldi. Bizni kanaldan kelsa mana bitta barakam deb 107. Yo'q, 107. 107 mana aka, chotkin haq bo'ldi. 104 kelami? Ketaman brat. 105 ga oxiri to'g'ri kelami? Kameraga qilsang 105 ga faqat kelasizlar Humoyimiz kanaldan deysizlar, avtokreditga chiqarib beramiz. Mana akalar. Bezmonmi? 3 milliondan yana 2 million sunnat qildik. Aytma telefon nomer. Telefon nomer. Telefon nomer bunga 97 lik 322 0202. Gaplashamiz. Xo'p, akalar, Cobalt so'raganlarga tayyorgina variant. Metan-betan umuman xarajat qilmaysizlar. Shundoq qop minib oladigan joy. Euro 4 metan, chexol, polik, hamma joyi. Chotki, probega 18 000 km, kraska absolyutni toza. Yeligiga, xo'p, 23 ga 24 ta? 23 noyabr. 23 noyabr.
18277 kilometr. Chexol polik oyoqdagida mana koordinatdan polik qo'yilgan. Rangi sam kinda blue. Yaxshigina yarashadi, lekin Cobalt-ga ham nima deysizlar, ha? 23 noyabr kelgan ekan. Xo'p, narxi 145 deysizmi, brat? Rangi qanaqa deylasa, kommentariyada yozinglar, albatta 145 million kelishamiz. Yo'q. Savdo qancha qildingiz? Aka, bozor. Oxiri 144 qilib beramiz. 1 million so'm o'tasiz. Tirishchilikdan xayr barakasi yetib beramiz. Yana ko'proq o'ting, bir 5-10 million o'ting. Yo'q. Foyda qilmasa qilsin dedik, aka. Foyda qilmagan, yetmaganda ziyon ham qilmaylik. Ye, ana. Hay, telefon nomer qoldiring, kelishib olamiz. Nomeringiz 88 88 223 223 2710 2710. Assalomu alaykum, aka. Yaxshimisiz? Charchamasdan. Charchamaysizlar. Nomer chiqmadi. 88 chiqdi, aka. Chiqdi. Chiqding faqat mana Nexia'lar 20 dollar chiqardi. Damas. Aynan shundan keyincha 5-6 qilamiz. Ko'rib qo'yasiz, fikr yozaman. Rahmat. Charchamang, brat. Sağ ol. Xo'p, akalar, Nexia'ga ko'rib ketamiz. Bugungi aralashlarimizda bitta ko'rib, sasinasini tanishasiz. Yili 2010. 2010. Xo'p, kraskalari beldan past sepilgan. Beldan past, lotka. Ha. Udarlar yo'qmi, DTP'si? Udar bor, aka, bitta mana. Qayerda bor? Jang qaganing ekan bilan qadrga. Bitta shu, ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan, almashmaganmi? Yo'q. Bu almashganda, to'g'ri. Bu shisha almashgan, parla yangi. 2010. Xo'p, propanda. Propanda. Atlanta generator. Xo'p, baloni o'rta holat. Lekin yangi qo'yib yuborish kerak. Yurgani 2 kun yurgan. 2 kun yurdi. Chexol polik. Nima kamchilik bor aka mashinada? Kamchilik 4 balon qo'yish kerak. 4 balon qo'yib berasiz, ha? Yo pulni o'tib berasiz. Pulni o'tib berasiz. Puldan o'tib berasiz. Oxiri qancha qaynadi? Kelsak bo'lar. Qancha deyapsiz narxini? 45 million aka. 45 million. Aka, sizni ham o'zimizni ham qiynamaylik, ketayotgan joyini aytaik. 43 million narx. 43 million narx bo'lsa beramiz aka. Normal narx 40 degan aka. 42 mayli, oxirimdan kam yo'q, lekin 40 qilib qo'yat. 40. Ayting aka, barakani mana. 42. 40. Ya, 40 mana. 40 aka. 40, 42, 42. Qiynalmang aka, bering 40 ga. Bo'ldi, ayt. Ayting nomeri. 93 lik. 93 464 464 7611. 76-11 ga murojaat qilaversin. Bo'ldi, akalar, gaplashaverasizlar. Bitta Nexia birni puliga yoki Tikoni puliga Nexia 2 chiroy qilib gaplashib qo'ydik. Salgina savdosini qilib maksimal darajada akalar like bosishga arzidi menimcha. Nimaga chiqardi Instagramga? Xo'p, akalar, desertiga bitta Nexia 3 shundoqqina chiqib ketadigan joyimdan ko'rsatib qo'yaman. Tanishamiz baholari bilan. Xastanasi. Yil ishlab chiqarilgan? 19. Kredit davom ettirish kerak. Kredit davom ettirish kerak. 3 yillik qolgan. 3 yillik qolgan. Boshqa qancha berish kerak sizga? 35 million. 35 million bo'lsa? Yoki bitta pasport bilan, bitta kafil bilan kelishtirish kerak bo'ladi. Bitta pasport yoki kafil bilan kelishtirish. 0 foizdan. 0 foizdan. Ya, bosh to'laysizda? Bosh to'laysiz, bitta pasport, bitta kafil bilan. Ye, anaki. Qilib bera olasizmi aka? Dangal. Qilib bera olasizmi? Bo'ldi. Xo'p. 4-chi paketni Euro 4 standartlarga javob beradigan metan gaz Atlanta akkumulyator qo'yilgan. Qanday motor, korobka, xadavoy? Hammasi yaxshi, radnoy turibdi. Radnoy holatda turibdi. Diskga qo'yilgan Mijigar pult. Tandirovka ruxsatnomasi bormi? Bor. Yurgani qancha bo'ldi? 149 000 kilometr. Tablolargacha qoraytirilgan, terlatmaydigan joylar. Hoppa. Hop. Mana, sasaymiz. Metan 80 talik, 90 talik. 90 talik. Nomer magnetlimi deyman? Farah sınarı radnoyu tuttu. Kaç ediyorsun narxini aka? Boş ver. Şu 305 pesa yok bu nakli pesa. Kredi kılıp çıkıyor bir anımız. Hı hı. Ama nakliye satılmıyor musun? Yok, nakliye satılmıyor. Fakat hafta kredi kılıp bir anımız.
Hay, telefon nomeringiz. 33lik 33lik 601 601 6813 6864 23 deyapmiz aka. 23. Yana ham arzon qilib ayting, qo'yib beramiz. Shu bir taraf 19 so'radi. 19 ming so'm. Aha. Bermagan Bermagan narxiga berasiz. 20 oxiri. Yili 97. Yili 97. Xarobga, motorga javob. Hozir qulagan joylari bor, kapotlar nima shiklida? Ha, buni nima, polirovkada shunaqa qilib qo'ygan, ha? Ha, shunday. Balon yaxshi. Variant bormi aka? Variant yo'q aka. Kerak narxni sotamiz. Narxga berasiz. Bagajlar bor ekan. Bagajlar bor, yukka mo'ljallangan, taklariga nimalar qo'yilgan, eslatlar. Benzindami? Benzinmi aka? Benzinda. Bir ikkita joylarga zang ko'targan. Shu zang ko'targan joylar bor, shular. Bo'ldi, tashlari bor. Aslida ishlatishga-da. Shunday. Xo'p, telefon nomeringiz aka? 88lik 88 432 432 2600 2600 gaplashamiz. Xo'p, akalar, bozor bo'lganiga yarasha bitta bo'lsin. 10 million pullaringiz bo'lsa, Matiz'chani shundoqqina variantga kelishib qo'ydik. Faqatgina kanalimiz nomini aytib, Humoyunuzdan ko'rdim, telefon qilyapman deb aytsangizlar, 10 million so'm bilan chiqarib berishadi. O'zimda aytdim-da, gaplashib qo'ydim akalar. Xo'p, necha edi bu? Necha edi? Nima, yilimi? Ha. 2010. 2010. Lux Concerner. Lux Concerner. Kraskasi bormi aka? Kraskasi yo'q. Top tozami? Yurgani halol probega aylib. Yurgani 212 ming. Aytilishi bo'yicha halol probeg deyishyapti. Tekshirtirib olasizlar yana ham. Lux Concernerlargacha ishlaydi. Metan baloni. Concerner ham ishlaydi. Metanlari yangi. Kraskasi toza ekan. Gaplashsak bo'ladi akalar. Narx qancha obshi summasi? 10 million bilan variant qilib beramiz. Aha. 40 million kami bor. 37 million so'm sizga obunachilaringizga beramiz. 40 million kami bor. Variantga ham 37 ga berasizmi? Beramiz. Siz obunachingizni kelsa, Humoyunuzdan kelsa 37 ga berasiz. 10 millionni beray, 27 million pul qoladi. Qolganini qancha yildan bersin? 1 yilda bersin, 2 yilda bersin? Xohlagan nimasiga qarab, sharoit. 3 yilgacha kelishsak bo'ladi. Ha? Umrini oxirgacha bersang farqi yo'q. Yo'q, aka, unday demang. Xo'p, telefon nomeringiz. 97lik. 97lik. 4lik. 94lik. 647. 647. 97 90. 97 90. Gaplashamiz, akalar, mana 37 million so'm naqd pul bilan kelsizlar ham. Variantga kelsizlar ham bular. Dokumentlar muammosi yo'qmi? Hamma muammo. Bo'ldi.